Assalomu alaykum, Ma'rif Jorzonchi kanalining qadrli obunachilari, bizni muntazam ravishda va tasodifiy ravishda kuzatib borayotgan aka ukalar. Hammalaring tinchmisizlar? Hoji ota, hoji onalar, laykni bosib duoni qilib turasizlar. Obuna bo'lmagan aka ukalar, obuna bo'lish tugmachasini bosib obuna bo'lib tursalaring, bugungi xudo xolasa 6 partiya, 7 partiya qo'ylarimiz bor. Qisqa va lo'nda qilib, remix variantda video qilib beramiz. Video обзор qilib beramiz yangi partiyalari. Narxi arzonlaridan. Xudo xolasa laykni bosib turish esdan chiqmasin, aka ukalar. Aka, qo'zilarni ham ayiq polvonlaridan ekan va O'zini zo'rlaridan keldi. G'ayratjon. Ko'chatlaridan. Zo'ridan. Urug'likka, go'sht yo'nalishga so'raganlarga hammasidan bor ekan. Xudo xolasa bugungi kunimiz dushanba kuni, 15 dekabr kun hammaga xayrli va barakali o'tsin. Mana, xudo xolasa kechki dasturlarimizga chiqib boradi bu, ha? Kechga chiqadi. Kechga chiqadi. Ha. Shom paytga chiqaramiz videoni. O'zi shomga yaqinlashib ketyapti, mana asrga o'tdi. Xudo xolasa narxlarni bomba qilib beramiz. Musofirda yurganlarga Telegram, WhatsApp, Imo bor. Ha, 24 soat aloqaga chiqishaveradi. Endi kommentariyada yozishibdi, endi hali obunachilar aytganini qilamiz mana. Bo'ybastini ham Bo'ybastini ham o'lchab. O'lchab ketinglar deyishdi. Ag'dan, nati. Ha, mana. Xo'p, obunachilar, yerdan balandligi 85 plus. 85 plus. Qo'ydi novoslaridan. Xo'p, bular hammasi 80 plus. 80 plus hammasi. Ha. Bitta sarig'i bor, 15 tasi qora. Mana sarig'i ham juda zo'r. Sarig'ini ham ushlading. Sarig'i ham juda noyob ekan, shoxi ham juda chiroyli ekan. Shoxi ham haligi Navro'zga boqib urushtirsa bo'laveradi. Jonli burchakka qo'yib qo'yar ekanda. 85 84 ekan. Obunachilar, bular hammasi 80 plus. Yeb ichishlari, sog'lik salomatliklari joyida, yosh oyliklari 10 oy, 10 oylik atrofida. 10 oylik atrofida. Suyagi baquvvat. Yemga 85 tayyorlaridan. 80 dan 85 gacha olishaveradi. 80 dan 85 gacha aka. Asosiysi narxi bilan maqtaning, narxi. Bo'ldi, narx navosi. Birinchi partiyaga qoralari, ikkinchi partiyaga sariqlarini chiqarib ketaveramiz. Ha. Aka ukalar, narx navosini manzilni eslatmabmiz, esdan chiqib qolyapti. Ko'p ma'lumotni berolmayapmiz, esdan chiqyapti. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'i, Toshloq mahallasi, Sevdim kuydim ko'chasiga kelsalaring, Ma'rifjon Arzonchini uyi qayda desalaring, tushuntirib qo'yishadi. Lokatsiyalari bor. WhatsApp, Imo, Telegram bor. Aloqaga chiqsalaring, musofirdagi akalar chiqsa, aytilgan narxdan 100 ming, 200 mingga o'tib beramiz. Javob mana. Bu narxi nechi pul aka bo'ladi bir joyga? Narx navosi окончательный bo'ladigan narxi. Bo'ladigani. Biz obunachilar hammasi dangal savdo qiladiganlari. Серьезный temadagi odamlar. Ha. Bo'ldi. Aka ukalar, aloqaga chiqinglar, 16 tasini bir joyga oladigan aka ukalarimiz bo'lsa, Samarqandgacha yetkazib beramiz. Доставка si mutlaqo pulsiz, tekin, bir joyga olishsa. Qani? 4 million 500 ming so'mdan xayri bor o'tamiz. Yo'q, bo'ladiganini Bo'ldi, ayting. 4 million 400 ming so'mdan. 4 million 400 ming Maza so'mdan qilasiz. Telefon qilishsa, 4 million 400 ming so'mdan arzon. Sotganga arzon, olganga qimmat. Telefon qilsa yana xayri bor. Aytganimiz bo'lmaydi. O'tib beramiz. Aytganimiz bo'lmaydi. Aytganimiz bo'lmaydi. Obunachilar, 4 million 400 ming so'mdan 16 tasini olganga o'tib beramiz. Xayriga Xayriga. 5 million, 5,5 million, 4,5 milliondan chiqargan joyimiz yo'q. To'g'ri gap. 4 million 400 ming so'mdan yana olsa hammasini xayri bor. Haydab Arzon, olishsa, narxi yaxshi. Haydab Olgan olsa-chi? odam adashmaydi. Haydab olishsa. Haydab olsami? Haydab olsa o'sha оптом narxi. Tanlab olishsa plus minusi bor. Plus minusi bor. Yana bitta narsa, obunachilarga tavsiya. Yangi yildan keyingi qo'ylar narxi oshadi-da. Qo'y, mol, hayvonlar narxi oshadi. Endi bizni kimdir bu aqlli nimadir deyapti deyotgan bo'lishlaring ham mumkin. Biz endi shuni ichidamiz 15 yildan beri. Ha, bizdan 30 yildan yurganlar ham bor. Lekin yangi yildan keyin narxlar ozgina ozgina oshadi. O'shancha yangi yilgacha olib olinglar. Xudo xohlasa yaxshi qo'ylarda. Olgan odam maza qilsin. Odam baraka maza topsin, qilib zo'r. boqadiganlar. Olingani olinganda qoladi. Xo'p, Olingan qo'y arzon bo'lib qolaveradi baribir концовка da. Aka, buni ko'rsatdik. Endi ikkinchi partiyaga tez-tez ko'rsataylik. 4 million 400 ming so'mdan оптом yana xayri bor. Telefon qilishsa, aloqaga chiqsa o'tamiz. Ikkinchi partiyani chiqaringlar, bolalar. Obunachilar, bular ikkinchi variantlari. Hamma rang mujassam ekanda aka bularda. Ranglardan obunachilar. Mana G'ayratjon ham sekin-sekin kanalga moslashyapti. Savol javoblari bo'lib, только o'zim gapiravermayman-da, G'ayratjon, sen ham savol javob berib Sekin tur, sekin savol berib bo'lyapti, tur. Mana xudo xohlasa bo'ladi-da. Ha, bularni soni 12 dona, qo'chqor hammasi. Sog'lik salomatligi joyida. Yeb ichishlari yaxshi ekan, yosh oyliklari 8 oydan o'tgan. Yerdan balandligi Yerdan balandligi. 80 плюс минус ga olashaversin. 80 плюс минус ga. Narx navosi ham mana qimmat qo'ymaymiz. Mana Nechidan akalaridan qo'yamiz, aka? 100 ming, 100 ming kamroq qo'yamiz. 4 million 300 ming so'mdan bor aka, oladigan akalar aloqaga chiqishaversin. Lekin arziydi. Qo'zlar yaxshi qo'zlar, pardozi bo'lmagan xolos. 4 million 300 ming so'mdan Samarqandgacha yetkazib beramiz, доставка si bor. Bor. Maza qilasiz, ha? Ikkinchi, uchinchi partiyani chiqaringlar, bolalar. Akalar, endi uchinchi partiyamizga navbat beramiz. Uchinchi partiyaga qanaqalardan, aka? Qora baxmallardan. Qora baxmallaridan kirgizib qo'yamiz. Uchinchi partiyamizga juda go'zallaridan ekan, aka. Uchinchi partiyaga o'sha sariq qo'zini tozasini olaman degan akalar aloqaga chiqishaveradi. Toza sariq qo'zilar. Xo'p, bular soni nechta, aka, bular? Soni 21 dona. Yosh oyligi? Yosh oyliklari 8 oydan o'tgan qo'zilar. 8 va bo'ylarichi buni? Bo'ylari 78, 80, 75 dan 80 gacha diyorek. 75 dan 80 gacha. Bo'ydovoshi yaxshi, yeb ichishlari, sog'lik salomatligini sinab ko'rdik. Bular ham Qirg'izistonda qo'zilari hammasi. Soni nechta edi, aka? Soni uka 21 ta o'sha. Soni 21 dona. Yosh oilaga, obunachilarga yana bir qator videolarni qilib beraveramiz. 75 dan 80 gacha. Hop, yosh oilaga 8 oydan o'tgan. Sog'lik salomatlikda muammo yo'q, xudo xohlasa. Narxi, aka? Narx qiziqtiradi. Ha, narxi. Bo'ldi. Narx navosini kelishtirib beramiz. Narxini endi arzon qo'yish kerak-ku, ha? Ha. Bo'ldi, akalar mayli. 4.5 44 emas. 4 million 300 ming so'mdan xayri bor, telefon qilaveringlar, o'tib beramiz. Samarqandgacha доставка sini qilib beramiz. Kami bor, aka. Kami bor, aytganimiz bor. bo'lmaydi-yu. Musofirda yurgan akalar telefon qilsa, 100 ming, 200 mingdan bonusini qilib berasiz bularda, aka. Ha, xudo xohlasa aytganimiz bo'lmaydi, uka. Musofirdagilar telefon qilsin. Musofirda yurganlar akalar. Yeganmiz, bu oson emas. Boshqa yurtda ishlab Ana sheringizni ham endi kechib ketyapti. Bo'lmasa keyingi videomizga aytib berasiz endi musofirdagilar video. Xudo xohlasa She'rda. obunachilar aloqaga chiqaverasizlar. Bitmagan ishni o'zi yo'q, bitiramiz. Xudo xohlasa. Ha? Telefon qilaveringlar, video qilib, videolarni bir qator tashlab beraveramiz. Endi to'rtinchi partiyaga. To'rtinchi partiyani chiqaramiz. Obunachilar, bular to'rtinchi partiyamiz. Soni nechta, aka, bularni? Soni 12 dona. Ammo juda suyakli variantlikda yana Suyagi akalar. zo'r. Suyagi Suyagi zo'rlar. baquvvat qo'zilar. Pardozi bo'lgan, qo'ldan kelganicha harakat qilib qo'yganmiz. Kallalari juda chiroyli, горбонослari joyida. Qo'zilar yaxshi qo'zi. Xudo xohlasa ko'rib kelib olgan ham, telefon qilib chaqirtirgan ham adashmaydi. Ustida bir qari jun yo'q. Ozgina jun qo'yib olganmiz. Sog'lik salomatligida muammo yo'q. Narx navosi ham yaxshi, arzon. Narx navosi nechi pul? Narxida ayting. Narxida Ha. bo'ldi, bunday qilamiz. Juda remix. Yosh oyligi o'sha 8 oyda o'tgan, bo'ylari 80 плюс минус. Narx navosini окончательно bo'ladigan narxi bir joyga olishadigan bo'lsa 4 million 100 mingdan bor ekan. Maza qilib. To'g'ri qilib qo'ying shuni. 4 milliondan. 4 milliondan. Bo'ldi, 4 million so'mdan bir joyga olasiz, yana xayri bor. Bor O'tamiz. aka. Maza qilasiz mana. Obunachilar, juda arzon bo'lib ketdi. 4 million so'mdan shoshiling. Hammasini bir joyda olganga xayri ham bor. Aytganingiz bo'lmaydi, o'tib berasiz. Yo'q, aytganimiz bo'lgan emas. u. Доставка qaygacha? Доставка si Samarqandgacha qilib beraman. 4 milliondan bo'lsa qilib beraman. Vodiy bo'ylab o'tib beraman, gapsiz yo'q. Bo'ldi. Obunachilar, shoshiling. Obunachilar, bular 5-partiya qo'chqorlarimiz. Soni nechta, aka? Soni 10 dona, G'ayratjon. Bitta obunachimiz. 10 dona qo'chqor hammasi. Qo'chqor. Ichida avta pichmasi yo'q, ha? Yo'q, hammasi qo'chqor. Edilbay Arashan qo'zilar. Suyagi zo'r. 75 dan 80 gacha bular ham bo'y basti. Yosh oyliklari Suyagi buzuqlar 8 oylik bilan. atrofida. Sog'lik salomatligida muammo yo'q. Narxlarichi, narxlari, aka? Bitta tiyanshani bor ekan. Mana tiyanshani bor. Qulog'ini ko'ring. Juda uzun ekan qulog'i. Hammasini ham sorti yaxshi, So'rti kallalari ham yaxshi. juda toza Olgan odam ekan. maza qiladi. Maza qilib yemini berib. O'rtasini bir joyga oladigan aka telefon qilsin, narxini yo'lida qilib beramiz ekan. Nechi pul? 4 million 100 ming so'mdan beramiz. Ya nima qoramdan sariq nima farqi bor, aka? O'sha narxda bu bir xil ekan. 4 million 100 ming yaxshi-yu, mayli, aytganimiz bo'lmasin. 4 million so'mdan bersin, bor ekan. Bor aka. Maza Bu ham qilsin. 4 milliondan ketaveradi. 4 million so'mdan ketaveradi. Ikki partiya qo'shib olsa ham beraveramiz. Ikki partiya qo'shib olsa o'tib ham beramiz. Obunachilar, shoshiling. Narigi partiyamiz 12 ta, bu soni 10 ta. Ikkalasini bitta qilib olsangiz yana kamini qilib beramiz. 4 million so'mdan ketdi mana. 4 million so'mdan. Voy, xayri bor hammasini aka akalar. Aka, bo'ldimi? Yana biror partiya qo'yamizmi? Yana bir partiya bor, shuni ham qo'yaylik. Pul arzonimi? Ha, narxi qulayroq, 4 pastida ular. Obunachilar, 6-partiyamizga navbat beramiz. Pensioner hoji buva, hoji onalarimiz bu ekan aka bu. Ha. 6 dona. Qo'chqor 6 dona, juda zo'r. Bari qo'chqormi? 3 ta sariq, 3 ta qora. Xo'p, narxichi aka, narxi? Narximi? Narxi yo'lida. Yoshayligi 7 oydan o'tgan. Qo'zi qo'chqorlar salomatligi zo'r, yeb ichishlari yaxshi. Olgan odam maza qilsin. Narx navosi uka 3 million 600 ming so'mdan bor ekan. Shuni tekis qilib 6 dona. Bir joyga olsa 3 million 600 ming so'mdan. Plyus minusi bor, muomalasiz bo'ladi lekin. Yo'q. O'xshatib ayting. Bo'ladiganini ayting. Bor aka, telefon qilib 3 million 500 ming so'mdan bersin, Barbaraga yetkazib beraman oltitasini. Bor aka. Доставка mizchi? Plyus minusi bor. Доставка si bor, доставка sini qilib beramiz. Доставка xizmatlarimiz bor. 3 million 500 ming so'mdan obunachilar juda arzon bo'ldi. 2 oylik, 3 oylik barra qo'zini ham 3,5 million sotyapti. Mana sizlarga xudo xolasa chiroyli qilib yemini berib boqadigan qo'chqorlar 3 million 500 ming so'mdan. Aka bo'ldi endi. O'zi aslida qo'y ko'p. Hop. Mayli, bugungi съёмка ni nima qilamiz? Telefon qilishsa, aloqaga chiqsalaring o'tib beraveramiz aka ukalar. Umrlaring uzoq bo'lsin, hammalaringga, hammani chorvasiga, dehqonchiligiga, umr rizqiga Alloh barakasini bersin. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Rahmat bizni bir har xil gaplarni gapirib, qanaqadir videolar qilyapmiz. Kuzatib borayotganlaring uchun rahmat. Xudo xolasa sekin tiklanyapmiz, ha? Sinmaymiz deymiz va Xudo xolasa. Xudo xolasa sinmaymiz, ketamiz дальше.